Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, barchalar salomatmisizlar? Kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham foydali. Mana bunday tunikafon ishlarini sizlarga taqdim etib boramiz. Agar ishlarimizning sifati sizlarga yoqsa, bir donagina like tugmachasini bosib, kommentariyada o'zingizlarni fikringlarni qoldirib ketinglar. Qadrdonlar, sizlarga hozircha vodiy bo'ylab tunikafon xizmatini taklif qilamiz do'stlar. Agar siz vodiydan bo'lsangiz, shu ekranda turgan raqamlar orqali bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Sizlarning ham uyingizga mana shunday ajoyib ko'rinishda tunkafonlar qilishimiz imkoniyati paydo bo'ladi. Do'stlar, ekranda turgan raqamlarda Telegramlar, WhatsApplar bor. Mana bu 94ligimizda Telegram, WhatsApp ham bor. 90ligimizda esa faqatgina Telegram bor do'stlar. Bemalol shu raqamlar orqali musofir yurtda bo'lsangiz ham biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Sizlarni ham uylarga mana shunaqa ajoyib ko'rinishda tunikafonlar qilishimiz imkoniyati paydo bo'ladi. Do'stlar, bu joyga foydalangan ranglarimiz oq rangga mokriy rangdan foydalanganmiz. Bu obyektimizni Andijon viloyati Asaka tumani Qayrag'och qishlog'ida qilib bermoqdamiz, qilib berganmiz to'g'rirog'i do'stlar. Narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, 135 ming so'mdan 2024-yil yanvar oyida hozirgi paytdagi narx bu do'stlar. 135 ming so'mdan tunukamizning ketgan rasxodiga qilib berilmoqda. Masalan, 1-2 oylar o'tgandan keyin narxlar o'zgaradigan bo'lsa, videolarimizni joylab boramiz. Iloji boricha joylab borayotgan videolarimizda narx-navolarni aytib boramiz. Shunga qarab do'stlar, kelishilgan holda sizlarni ham uylarga tunikafonlar qilib berishimiz imkoniyati paydo bo'ladi do'stlar. Xo'p, do'stlar, tunikafonning kvadrati joyni kvadratiga qarab o'lchanmaydi. Ketgan tunikafonning listini rasxodiga hisoblanadi do'stlar. Masalan, sizning joyinglar 100 kvadrat bo'lsa, bu joyga 100 kvadrat tunikafon ketmaydi do'stlar. Siz tanlagan fason, siz tanlagan dizaynga qarab 150, 160, 170 kvadratdan boshlab ba'zi bir fasonlarimizda 200 va 200 dan yuqori ketadigan fasonlarimiz ham bor. Shuni inobatga olgan holda shu ekranda turgan raqamlar orqali biz bilan bog'lansanglar bo'ladi do'stlar. Barchalarga videoni oxirigacha ko'rganinglar uchun rahmat.